Xudo xohlasa, mana 2 kilo to'y oshiga ukamiz mana Usmonni chaqirdi u. Assalomu alaykum. Ya, ko'p kerak. Shirini chiqsa, osh shirin chiqadi, to'g'rimi? Bir столовые ложки bo'ladi. Yoqib qo'yaman. 20 minutdan keyin buni qo'shamiz. Ancha suv. Keyin oldiga xuddi кондитерский ga o'xshab специя qo'yiladi, например. O'rtasidagi yoqib qo'yamiz bo'ldi. Faqat par Pardan pishsin-da, ya. Krem cheese bilan yesiz zo'r bo'ladi. Issig'ida. Ha, вообще. Yarim soatga qoldiramiz. Damlab qilib olamiz. Super qopqog'imizni yopib olamiz. Bo'ldi. Yarim soatdan keyin ko'rishamiz. Sakrab. Zo'r bo'pti menga. Go'shtni sog'ayamiz. O'sha yerda o'zida bildim, o'z mazasi yaxshiligini. Rahmat aka.